O'zi. Qayerdan eshitdingiz, aka? Aka, internetga qora Nexia 3 qo'ygan ekansizlar-yu. O'shani ko'rgani keluvdim. Ikkita uchta odam bilan gaplashuvdim. Ayolimga olib beraman deb akasi so'ragan sizmidingiz? Ha, man. Yuring bo'lmasa, mashina bu yoqda turibdi, ko'rasiz. Mana shu mashina, ko'ravering. Tushunmadim. Sotiladigan mashina mana shumi? Mana shu. Aka, texpasporti qayerda buni? Tinchlikmi? Bardacho'da turibdi. Aka, bo'lmasam mashina yetgan pulingizga manga o'tdi. Baraka. Как раз hali mashinani dokument qilmadim. Bo'lmasa, прямо egadan nomingizga o'tkazib beraman. Mashina man nomimga o'tishi shart.